Assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, qalaysizlar? O'qishlardan charchamayapsizlarmi? Ilm o'rganishdan zerikmayapsizlarmi? Demak, sizlarga bugun bitta video taqdimlamoqchiman. Asosiy kislota ishqor muvozanati. Endi muvozanat degan so'z istiqomatli, chunki tarozini tuzib turadi. Demak, kislota ishqor muvozanati haqida gaplashamiz. Bu nima degani? Bu degani, demak, normal holatda har qanday muhitda qaysidir ionni ko'payishi ma'lum bir ishqoriy muhitni hosil qiladi yoki qaysidir ionni ko'payishi ma'lum bir kislotali muhitni hosil qiladi. Ikkalasi doimo balansda saqlanishi kerak. Bizning tanamizda ham xuddi shunaqa kompensatsiya qilib turiladi bir-birini. Buni biz bittagina pH orqali o'lchab olamiz. Ya'ni vodorodni konsentratsiyasiga qarab. Normal holatda demak, qonimizda vodorodning konsentratsiyasi biroz kamroq bo'ladi. Shuning uchun normal qonda pH-imiz 735 yoki 745 ga teng. Bu nima degani? Misol uchun pH-ni kimyodan bitta eslab olamiz. Bu molyarlik orqali ifodalanadi. Ya'ni molyarligi 0.1 ga teng bo'ladigan eritmada, demak, vodorod ionlarida bu eritmani pH ko'rsatkichi 1 ga teng bo'ladi. Demak, bu yuqori konsentratsiya degani. Endi misol uchun buni 11 bar suyultiradigan bo'lsak, mana 0.01 molyarlik bo'lib qolsa, demak, buni pH 2 ga teng bo'lib qoladi. Demak, to'g'rimi? Demak, suyultirganimiz sari borib, pH-imiz qiymat o'sib boryapti, lekin vodorodning konsentratsiyasi pasayib boryapti. Demak, pH-imiz 7 degani 0 dan keyin 7 dan birlik bor degani va keyin 1 bor degani. Bu degani juda ham vodorodning konsentratsiyasi past degani va normal miqdorda yuqori ko'rsatkich 14 gacha belgilangan bo'lsa, demak 7 da amfifil muhit deyiladi, ya'ni neytral muhit 735 ga o'tilyaptimi? Demak, bu ishqoriy muhitga qarab ketyapti degani. Demak, qonning tabiati normal holatda kuchsiz ishqoriy degani. Endi agar mana shu 735 ko'rsatkichidan kichkinalashib ketib qolsa, demak, yuqoriga qarab ketyapmiz. Ya'ni 7 bo'ladi, 6 bo'ladi, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Demak, bu tarafga qarab siljiydigan bo'lsak, 1 ga yaqinlashganimiz sari vodorodning konsentratsiyasi ortib boradi va kislotalilik kuchayib boradi. Endi 7 sonidan yuqoriga qarab ketganimiz sari, ya'ni 745 lani 8, 9, 10, 11, 12 va 14 gacha yetib boradigan bo'lsak, unda OH-imizning konsentratsiyasi ortadi, vodorodimizning konsentratsiyasi pasayib boradi. Demak, bu tarafga ko'chishimiz ishqoriylik ortadi. Vodorodning pH-imiz esa to'g'ri, pH-ning qiymati ortyapti 14 birlik, lekin molyarlik unga nisbatan teskari bo'lgani uchun kamayib boradi. Demak, bu holatni biz alkaloz, ya'ni ishqoriylashish deb ataymiz. Bu mexanizmlar doimo tanamizda kompensatsiya qilinib turadi. Qanaqa? Ya'ni normal holatda kelinglar, tanamizda pH aniqlashda mana bu formulani eslab qolamiz. Xo'p, bu gidrokarbonat. Gidrokarbonatni tanamizdagi deyarli karboangidrazaga ega bo'lgan ko'pchilik a'zo hosil qila oladi. Misol uchun mana buni diuretiklarda gaplashdik, buyrakda hosil bo'lishi haqida yoki mana eritrositni ichida ham hosil bo'lishi mumkin, u haqida gaplashamiz. Ko'pchilik normal hujayralarning membranasida mavjud bo'lgan karbonat angidraza fermenti bizga xuddi shu ionlarni hosil qilishida yordam beradi. Endi normal holatda demak, inson tanasiga glyukoza tushgandan keyin, uglevod tushgandan keyin u metabolizmga uchraydi va oxirgi yakuniy mahsuloti karbonat angidrid bo'ladi. Karbonat angidrid hosil bo'lgandan so'ng, aytaylik, u normal holatda plazmada juda ham suyuqlik ko'p, mana suv bilan yonma-yon turibdi va karbonat angidraza orqali karbonat kislotaga aylanishi mumkin, mana erkin qonda. Va bu kuchsiz kislota bo'lganligi uchun ionlarga ajralib ketadi. Vodorod va gidrokarbonat. Bu qondagi holat. Endi buni mana bu joyga eritrositni ichiga diffuz yo'l bilan o'tkazib, u yerda ham suyuqlik bor, u bilan biriktirib, mana bu joyda endi yana karbonat angidrazi.
ve karbonat kislota hazır kılınız. O küçüz bugün iyonlarla etirap getirdi. Vodorod ve hidrokarbonat. Mana bu hidrokarbonatni bo'ladigan bo'lsa, membranadan tashqariga chiqarib tashlaymiz. Mana bu yerda transporter bor. Mana hidrokarbonatni plazmaga chiqaradi. Plazmadan esa bitta xlor ionini eritrosit ichiga kiritadi. Bu xlorni kiritilish jarayoni deb ham yuritiladi. Demak, bu joyda ham mana karbonat angidrat fermenti bor va bizga hidrokarbonat ionini hosil qilib beryapti qon. Demak, normal holatda mana shu hujayralarimiz bizga gidrokarbonat ionini sintezlab beradi. Albatta bu jarayon bir xil tezlikda kechadi, uni kuchaytirib yubora olmaymiz, ya'ni stimulyatsiya qilib, lekin mana shu gidrokarbonat ionini bitta qo'shimcha vodorod qo'shib qo'yadigan bo'lsak, mana parchalanganda vodorod bilan gidrokarbonatga aylanayapti. Bitta vodorod qo'shib qo'ysak, demak bu yana karbonat kislotaga, bu esa karbonat angidrid suvga aylanib ketishi mumkin. Demak, bu bizga asosiy alkalozni ta'minlayapti. Kislotali modda kirib qolsa tanada, kislotali muhit paydo bo'lib qolsa, demak, asosiy muhit tushib ketib qoladi. Demak, biz asosiy muhitni kislota bilan pasaytirib yuborsak, muvozanat buzilib qoladi. Endi keyingisi pH karbonat angidrid, bu parsial bosim, karbonat angidridni qonda erigan miqdor. Yo'q, qonda emas, plazmada erigan miqdor. Mana shuni parsial bosim deymiz. Normal holatda bu ham muvozanatda bo'lishi kerak. Endi karbonat angidrid bo'lgandan keyin uni nima orqali nazorat qilamiz desak, albatta o'pka orqali. O'pka orqali nazorat qilinadi karbonat angidridni parsial bosimi. Endi karbonat angidridni nafas olmay tursak, mana nafas olmay tursak yoki o'pkamiz jarohatlansa, bronxlar obstruksiya bo'ladigan bo'lsa yoki biz kislorodsiz muhitga tushib qoladigan bo'lsak, karbonat angidrid ko'payib ketib qoladi plazma tarkibida, parsial bosim va yana bu muvozanat buziladi. Qiymat o'zgarib qoladi. Bu holat ham bor yoki tez-tez nafas olish orqali bu karbonat angidridni barchasini tashqariga chiqarib yuboradigan bo'lsak, karbonat angidridni parsial bosimi kamayib ketib qoladi. Unda ham muvozanat buziladi. Bu endi demak, bu qismi o'pka orqali nazorat qilinadi, bu qismi esa normal metabolizm orqali nazorat qilinadi. Shuning uchun bu qismi o'zgarsa metabolik o'zgarish deyiladi, mana bu qismi o'zgarsa respirator o'zgarish deyiladi. Shunga qarab biz guruhlarga ajratib olaylik. Demak, metabolik atsidoz, ya'ni kislotali namoyon qilishi, metabolik alkaloz, ya'ni ishqorlik namoyon qilishi. Demak, buni miqdori ortib ketsa alkaloz, buni miqdori kamayib ketsa atsidoz, metabolizmga bog'liq holatlar. Keyingisi respirator alkaloz. Bu karbonat angidridning parsial bosimini tushib ketib qolishi, demak, tez-tez nafas olib, karbonat angidridni borsin tashqariga chiqarib yuborsak, bu alkaloz bo'lib qoladi. Agar qonda karbonat angidrid ko'payib ketib qoladigan bo'lsa, haddan ortiq nafas ololmaydigan holat bo'lsa, buni respirator atsidoz deymiz. Ikkalasi doimo bir-biri bilan kompensatsiya qilib turadi, bir-birini to'ldirib turadi. Misol uchun tanimda respirator atsidoz bo'ldi. Qachon? Misol uchun men qandli diabet bemorlarida qonda laktat ko'payib ketib qoladi. Chunki u kislotali, ya'ni sut kislotasi, laktat ko'paygandan keyin qonda kislotali muhit paydo bo'lib qoladi. Shu holatda atsidoz bo'lib qolganligi uchun metabolik atsidoz bo'lyapti. Ya'ni moddalar almashinuvi buzilyapti. Metabolik atsidoz bo'lganligi uchun men uni respirator alkaloz bilan to'g'rilayman. Demak, tanamda atsidoz bo'lgan o'sha qandli diabet bo'lgan bemorga shunday qarasak, chuqur-chuqur nafas olib turgan bo'ladi. Borgan sari. Buni kusmal nafas deyiladi. Nimaga? Atsidozni yo'qotish uchun karbonat angidridni tashqariga chiqarib yuborishga harakat qiladi. Alkaloz chaqirishga harakat qiladi tana. Normal holatda. Endi alkaloz holatda. Misol uchun men juda ham ko'p gidrokarbonat ionini qabul qildim. Masalan, natriy sodasi. Soda ko'p qabul qiladigan bo'lsak, bikarbonatlar ko'payib ketib qoladi. Tanamda bo'lsa, respirator atsidoz chaqiriladi. Ya'ni karbonat angidrid ushlab qolinishga harakat qiladi, ya'ni nafas soni biroz pasayishi mumkin. Bu nafas miqdoriga qarab nazorat qiladi. Chunki bu metabolizmni o'zgarishini biz boshqa yo'l bilan o'zgartira olmaymiz. Bu mana bu reaksiyalarni tezlata olmaymiz. Faqatgina nafas orqali nazorat qilinadi. Endi respirator holatda esa metabolik yo'l bilan nazorat qilamiz. Ya'ni vodorod ionlarini qayerlargadir biriktirishimiz mumkin, vodorod ionlarini yo'qotishga harakat qiladi tanamiz. Ya'ni bular bir-birini doimo to'ldirib turadi. Endi aytaylik, bu
yarım to'ldiradigan bo'lsa bir-birini yarım kompensator mexanizm deyiladi. To'liq to'ldiradigan bo'lsa to'liq kompensator mexanizm deyiladi. Ya'ni sog'lom insonda to'liq bir-birini kompensatsiya qilib turadi bu jarayon. Shuning uchun bilinmaydi. O'pkasi kasal bo'lib qolsa, misol uchun endi bilinib qoladi. Obstruktiv nima deysiz? Obstruksiya, obstruksiya bo'lish uchun bronx devor qamalishi kerak. Ya'ni bronx masalan, qancha necha bo'lsa, ichi sekin fibroz to'qimaga to'lib boradi-yu. De içi toray boradı, kanal içi. Nasıl obstruktif kesildi? Restriktif de taşkın toray. Kanal toray mıydı? Taşkın da ne madde? İzel o. Restriktif de. Restriktif. Obstruktif de kanal uz toray. Ne kadar biter? Simptomlar ne? İşte kuruluyor. Ben sizi. Selamun aleyküm abim ege. Bir videolar yapız. Kısaca şıkkı bağımsın. Do'stlar, kislota ichki muvozanatini buzilishlarini har biri haqida alohida alohida to'xtalib o'tamiz. Endi birinchisi respirator alkaloz. Demak, alkaloz pHni ko'tarilishi, ya'ni vodorod konsentratsiyasining pasayib, pHni ko'tarilishi ozgina. Xo'p, endi sababi respirator bo'lishimiz. Respirator bo'lishi kerak, ya'ni o'pka tufayli alkalozga chiqish kerak. Buni mexanizmida nima yotadi? Demak, alkaloz bo'lishi uchun vodorod ionlarining konsentratsiyasini tushirishimiz kerak. Xo'p, endi bu degani shu vodorod konsentratsiyasini tushiradigan bo'lsak, mana bu 0 lardan keyingi qiymatlar, agar 7 ta, 8 ta, 9 ta 0 qiymat bo'lib, keyin bir bo'ladigan bo'lsa, demak, vodorod konsentratsiyasi juda ham pastga tushgan bo'ladi va bu ishqoriylikni hosil qiladi. Endi buning uchun mana bu muvozanat bo'yicha, ya'ni mana shu qolib bo'yicha ishlaymiz, faqat qaysi qismni qanday o'zgartirsak, xuddi shu holat yuzaga keladi. Demak, nafasga bog'liq holatda yuzaga kelish uchun karbonat angidridni parsial bosimini keskin pasaytiramiz. Demak, tanamizdagi, qonimizdagi, plazmadagi ko'p karbonat angidridni tashqariga chiqarib tashlasak, uni parsial bosimi keskin tushib ketib qoladi va karbonat angidrid kamaygandan keyin albatta mana bu gidrokarbonat mexanizmi, ya'ni gidrokarbonat ishlab chiqaradigan mexanizmlar ham biroz ta'siridi, susayadi, chunki mahsulot yo'q, karbonatdan gidrid yo'q. Shuning uchun va bu ham biroz pasayadi. Demak, bu ko'proq pasayishi, bu ozroq pasayishi. Shuning uchun qiymat va tashimiz biroz yuqori bo'lib ketib qoladi. Hop, bunga qanday namoyon bo'ladi? Uni yuzaga keltiradigan asosiy faktorlar, demak, birinchisi tutqanoq. Ya'ni insonda tutqanoq yuzaga keladigan bo'lsa, ya'ni miyada aktiv o'choqlar haddan ortiq kuchayib, aktivlashib ketib qoladigan bo'lsa, bunda nafas markazi ham haddan ortiq stimullanadi va hansirash yuzaga keladi. Inson hansiraganda gaz apnen, gaz almashinuvini haddan ortiq kuchayganligi uchun uni hozir mana sizga ko'rsatishga gapiraman. Mana audio bor. Mana pom-pom. Demak, mana bu joyda, demak, odam normal holatda, demak, kislorodni parsial bosimi 100 bo'lishi kerak edi. Karbonat angidridni parsial bosimi esa 40 bo'lishi kerak. Endi haddan ortiq inson ko'p hansirasa, tashqaridan juda ham ko'p miqdorda kislorod tushadigan bo'lsa, mana bu qiymat 150 qiymatgacha ko'tarilib ketib qolib, karbonat angidrid deyarli qolmaydi. Aytaylik, bo'pti 5 qiymat qolsin. Undan ham kamayib ketib qolmasa. Endi bu yerda karbonat angidrid olib kelayotgan qon, ya'ni karbonat angidrid parsial bosimi 46 edi. Kislorod parsial bosimi esa 40 edi. Shu qon keldi, qarasa karbonat angidrid juda ham kam. Endi bu nuqtadan o'tayotganda ko'p miqdorda karbonat angidrid tashqariga chiqib ketadi mana. Ko'p miqdorda. Endi ko'p miqdorda kislorod bor, bu yerda ozdi. Bu kislorodni esa ko'p qismi qonga o'tadi. Natijada ko'ryapsizlar, qonda karbonat angidridni parsial bosimi 5ga teng bo'lib qolyapti. Kislorodni parsial bosimi esa mana aytaylik juda ham yuqori, 100 yoki 110. Judayam kislorod, judayam ko'p karbonat angidrid kam. Demak, parsial bosim karbonat angidrid keskin tushib ketyapti. Xo'p, shuni natijasida bizda respirator alkaloz yuzaga kelishi mumkin. Demak, nafas tizimini haddan ortiq stimullab tashlasak, ya'ni ko'p hansirasak, qondagi parsial bosim karbonat angidrid tushsa bo'ldi. Demak, bu respirator alkaloz. Balandlik. Balandlikka chiqqanimizda
Belediye geçiremiz var. Bana bu kisarotlar arıyorlar içindeki parsiyel basma sekin asıl uzları boşver. Ama çünkü beden taşıyan sarı kisarotlar taşkarlaydı, foyuzdı, konsentrasyonu 21 foyuzdan paskakar bir şey boşver. Şunu için, eydelik bu miktar 90 mol kaldı. Şimdi 90 mol kaldı. Bana bu nokta olsa eydelik 45, normal olsa. Şimdi sekin asla bana şu 90 kıyma yeterli derecede kondu bu yıldır olmadığından ki insanda sekin asla hipoksiye başlıyor. Hipoksiye de yani bir soru geçim okuyor. Hipoksiye bulundan ki elbette hipoksiye bros parsiyal olsun karbonat hangi diliydi olmasız yine kurtarılışı kondu. Biz de karotid sinusta gen duygu arteriyası 2'ye bölüngen noktada cevabılışken hema reseptorlarına stimuluydu. Şunu sabiye hema reseptorlarına stimulan gelinen son. Hema reseptorlar. Bu uzun nefes merkezine stimul verir. Nefes merkezine stimul verir. Tuhtosu senin karbonat angidrit parsiyonu için de kupa işini boşladı. Senin nefes olmayarsan. Senin nefes alışın kere bozuldu. Güdeyen bu motorda ülkeye, nefes merkezine, nefes merkezi olmalı. Bana bu korgalara muskülge. Ve diyafragmal muskülü gücüyen kop impuls geldiği için nefes alış tezleşti başlıyor. Hasrı başlıyor. Şu vaziyette kesirot amaçlığı tezleşti getir. Karbonat angidrit parsiyal basınlığı düşmek var. Şimdi bundan ki yenge belgesi. Homiladorluk. Homiladorlukta, homilador ayolda normal halde sekin asla homila katta başlayandan sonra demek qorinda bosim ortadi qorin ichida va diafragma sekin yuqoriga ko'tarilib qoladi ozgina. Bu birinchi sabab bo'lsa, ikkinchisi progesteron nafas markazini stimullashi. Misol uchun mana chuqur nafas olishim uchun diafragma to'liq pastgacha egilishi kerak. Shunda chuqur nafas chiqaraman mana. Bu normal holat. Endi qorinda bosim normalda bo'lishi kerak buning uchun. Endi farzand bola paydo bo'lgandan keyin qorinda bosim ortib ketdi. Ya'ni qo'shimcha organizm paydo bo'ldi, bosim ortib, diafragma ko'tarilib qoldi. Endi men chuqur, masalan, o'sha homiladorlar chuqur nafas olaman deganda, bosim balandligi uchun diafragmani oxirigacha eza olmay qoladi va qisqa-qisqa nafas olishga to'g'ri keladi. Biroz hansiraydi shuning. Bu birinchi sabab, ikkinchisi progesteron nafas markazini stimullaydi. Keyingisi aspirin. Aspirin juda ham ko'p iste'mol qilganda ham bemorimizda salitsilatlar ko'p stimullaydi nafas markazini. Nafas markazini stimullagandan so'ng bemorda demak nafas stimullansa o'zidan respirator arterial infeksiya bo'lishi mumkin. Yoki bakterial toksinlar. Bakterial toksinlar ham qonga chiqib, masalan, sepsis bo'ldi yoki infeksiya tushib qoldi, yallig'lanish ketyapti, yallig'lanish protsessi. Shunda ham bakterial toksinlar ham nafas markazini stimullashi mumkin. Bu orqali bemorda respirator arterial chaqirishimiz mumkin. Keyingisi sirrozda. Sirrozda demak, sirroz bu jigar to'qimasining shikastlanishi, jarohatlanishi. Ko'p miqdorda jigar to'qimasi jarohatlansa, uni gepatotsitlar bilan tiklab bo'lmay qoladi va o'rnini biriktiruvchi to'qima bilan tiklaymiz. Ya'ni normal jigar funksiyasi yo'qoladi. Endi normal holatda jigar amiakni sidik kislota, ya'ni machaviniga aylantirish kerak. Machaviniga aylantirmasa, demak, amiak qonda ko'tariladi. Amiak qonda ko'tarilsa, u ham nafas markazini borib stimullashi mumkin. Endi nikotin, misol uchun, giyohvand modda qabul qilinganda ham nafas markazi stimullanadi. Keyingisi tiroksin. Ya'ni qonda tiroksin ko'paysa, ya'ni gipertireoidizm holati, gipertireoidizm holatida qalqon hormon funksiyasi ortib ketsa, shu holatda ham nafas biroz stimullanadi va odam xavfsiraydi. Chunki basal metabolik jarayonlarni, ya'ni metabolizmni kuchaytirganligi uchun nafas yanada tezlashib ketib qoladi. Isitma. Isitma paytida ham odam xavfsiraydi. Sababi misol uchun buni kimyoda hammamizga tanish, ya'ni qonda gazlarning yuruvchanligi tushib ketib qoladi harorat ortgan sari. Shu vaziyatda qonda karbonat angidrit biroz ko'paysa, nafas markazi yana stimullanadi va shu orqali karbonat angidrit parsiyal bosimi yana o'z o'ziga tushadi yoki pastga qarab tushib ketib qoladi. Keyingisi og'riq. Misol uchun men og'rig'imdan jarohat oldim yoki mana shu rekabdan jarohat oldim, og'rig'im sindi. Nafas olaman desam, diafragma kengayishi bilan
Pleura pardalari sekin asta kengayib, ulkan kengayish bilan qorg'a og'rig'i tufayli chuqur nafas ola olmaydi. Shuning uchun qisqa-qisqa kalta nafas olaman va hansirayman. Shu vaziyatda ham respirator alkogol suyuqligiga kelib qoladi, chunki ko'p karbon dioksid nafas jarayoni tez bo'lguncha chiqib ketib qoladi. Xo'p, pnevmotoraks bo'lsa, pnevmotoraksda ham, ya'ni ko'pga hajmi kichkinalashib, o'pkani havo qisib qo'ygandan keyin albatta ham bu holatda yuzaga kelishi mumkin. Ozgina ko'rsatishga harakat qilamiz. Ya'ni mana bu pleura parkasi bo'lsa, ko'pkada bilamiz, mana bu ko'rinishga kelib qolgan mana ko'pka. Mana bu yerda bronxo. Sababi nima desak, mana bu yerdagi havo, ya'ni o'sha havo to'plangan yuqori qismdan to'planishni boshlaydi, hamma joyga havo to'plangan. Shuning hisobiga bu yerda bosim o'zgarib, o'pka kengayolmay qoladi. Havo uni har tomondan qisa boshlaydi. Shu vaziyatda ham katta-katta nafas olishga, qisqa-qisqa nafas olishga to'g'ri keladi va qansirash yuzaga keladi. Bu holatda namoyon bo'lishi mumkin. Endi restriktiv kasalliklar. Restriktiv kasallik deganda biz o'pka to'qimasini, bronxlarni nimadir tashqaridan turib ezishi restriktiv deyiladi. Ya'ni u mana shu holatga, mana shu protsessga o'xshab ketadi. Tashqaridan o'pka to'qimasini nimadir ezib turishi. Xo'p, restriktiv kasalliklardan misol uchun sarkoidoz, asbestoz, surunkali o'pkadagi yallig'lanishlar yoki o'pkada suyuqlik to'planishi. Muhimi mana alveola bor mana. Alveola bor. Mana bu yerda qon tomir bor. Qon tomir. Mana shu oralarga, mana bu joylarga mana suyuqlik to'planib qolishi mumkin. Suyuqlik to'planishi mumkin. Yoki surunkali yallig'lanish hisobiga fibroz to'qima bo'lib qolishi mumkin. Sarkoidoz bu biriktirish to'qimasi fibroz to'qimalari yoki moddalar to'planishi mumkin. Yoki asbest, chang, xuddi shunaqa moddalar bular ham surunkali yallig'lanish chaqiradi. Shu holatda mana alveolani bular har tomondan kezadi. Kezib alveola hajmi kichkinalashib qoladi. Alveola hajmi kichkinalashib qolgani men qansirashga to'g'ri keladi degan. Endi uni nima keltirib chiqaradi desak, mana bu joyda yetarli darajada kislorod mana bu zich to'qimadan yoki o'sha surunkali yallig'lanish mahsulotlaridan o'ta olmagandan keyin fibrin ichkalaridan fibroz to'qimadan o'ta olmagandan keyin o'z-o'zidan mana bu chiqayotgan qon tarkibida biroz kislorodni miqdori pasayadi. Bu esa karotid sinuslarga impuls beradi va oxiri demak nafas markazini stimullanishi bilan va nafas markazi o'pkaga buyruq beradi. Demak ko'proq stimullanishi kerak. Mana qo'rg'oqlar muskullari, diafragma muskullari nervus tiklanish orqali qo'zg'alib, inson qansirashni boshlaydi. Bu ham demak respirator alkogolga sabab bo'lishi mumkin ekan. Bu restriktiv kasallik. Yana bittasi obstruktiv kasallik. Unda mana bu alveolani anaqa ichidan qisilib qolish kerak. Obstruksiya bu. Mana astma bo'ladigan bo'lsa yoki o'pka shunga o'xshash holatlarda alveolani ichida yoki bronx ichida shunaqa biriktirish to'qima, bag'lam shunga o'xshagan holatlar to'planib qoladigan bo'lsa obstruktiv kasallik deyiladi. Bu respirator alkogolga olib ketadi, olib keladigan jarayonlar. Endi respirator alkogolni yuzaga keltiradigan holatlari ham bor. Misol uchun yuzaga keltiradigan holatlardan, asoratlardan bittasi bu qo'zg'aluvchanlikni oshib ketishi. Ya'ni qonov bo'ladi. Bu holatga sabab bo'lishi asosan gipokalsemiya bilan bog'liq. Ya'ni kalsiy miqdori kamayib ketsa, qo'zg'aluvchanlik biroz hujayralar ichida musbat ionlar kamayadi. Bu degani bu sabab tushib ketib qoladi uni mexanizmlarni fiziologiyada gaplashamiz. Shu holatda ya'ni kalsiyni nima kamaytiryapti degan bo'lsak, kalsiyni kamayishiga sabab bizda oqsillar bor. Oqsillar bor. Ayrim oqsillar mana bu karbonat guruhiga ega bo'ladi, karboksil guruhiga. Shu karboksil guruhiga ega qismlar qonda alkaloz, ya'ni gidrokarbonat ionlari ortib ketganligi uchun o'zini mana bu vodorodni chiqarib tashlaydi qonga va buni neytrallashga harakat qiladi. Natija nima bo'ldi? Mana bu karbonat ionlari
İyon halatı yoktuk. Bak da karbonatı kesin deyince. İyon halatı... İyon halatı yoktuk. Bak da iyon deyince kondaki iyonlaşken kalsiyelerin bilim adam doğranışı mümkün. Yani. Ve iyonlaşken kalsiyeler kurup oksalarla bağlanıp getirdik olsa bu işte iyon kalsiyenin muhtarını çıkıyorlardı. Ve biraz bizde işte kozularımcanın tırışlar, sezgirlik altı geçir, klostik belgesi deyiler ve kozularımcanın salasız bir zaman için müskülleri cevap verici. Yani köşe karpap eden spazm deydi. Bana bu kon basını ölçek şerinde, bana bu cahide proper cisimle tahsillendirdiğim olsayız. Bana şu müskülleri bana bu kolu kekip kalan. Bana şimdi takap eden spazm kalan. Bu hipokazmi yani bu belgesi. Bundan taşkar bana kontraktura bu kolu oyalarda, misal için oyalar tamamen tartışmış deydi. Aslında şu müskülleri hem nasıl kontraktura olarak geçiş kolardı. Şu kolarda yüzüge gelişir mümkün. Hop. Bundan taşkarı. Yağlı kesilir çalıyor biraz artışı mümkün. Yeni git yaklaşadı yani. Asosiy noktamız bu. Atsidoz. Demek atsidoz diyen de bizde pH'imiz, pH'imiz şşş gerek. Bu pH düşü yaptı diyen. Demek vodorodun konsentrasiyası orta yaptı diyen. Malyarlığı orta yaptı diyen. Demek atsidoz. Sebep ne demek? Respirator sebep olmuş gerek. Demek nefes tizimi orkali biz atsidoz çakırışımız gerek. Onun için ne yapalımız? Bana bu mazanetki kuru karbonat angidetli parsial basımını kurbetir olsak onge nisbeten hidrokarbonatdan biraz ortadır. Çünkü hidrokarbonat sintez mekanizmlerini stimul olmayız. O bir miyoda geçerdir. Karbonat angidetli ortsa bu yer biraz kütarlaşı mümkün. Lekin diğerlik neymanda sezilmeyi. Şu vaziyette nisbetki karibiyen olsak pH küşketik olaydı. Yani bu ecelik bir deyilgen olsak bu hazır küçü var var artı bir yapıdır. 3 bu kola diyen olsa, 1-1 nisbet buzuldu. Demek 0-33 bu kola, bu karşımız şüphet bu. Şimdi, onge sabah kola diyen omurlarını mı? Karbonat angidritini kopaytırışımız için, demek karbonat angidritini kolunda uçlu konuşmamız gerekiyor. Onun için nefes tizimi şikestlenmiş gerek, cevaplanmış gerek. Nefes alış yarıyorlar, kolu bloklanmış gerek, buzuluş gerek. Onun için demek, nefes merkezini, taşkı faktörler sabahı zararlaşmamız mümkün. Demek merkezden başlayınız. Bunun için opioidler bilen, narkotik analgetikler bilen ve uflatörcüler, barbiturlar, benzodiazepin unumları bilen nefes merkezinin faaliyetini düşürürüz. Çünkü ular GAMK reseptörleri orkali nefes merkezinin faaliyetini biraz pasaytırır. Ecelik bizde normal halde saturasyası pas, karbonatdagi parsial basınımızda normal halde yukarı bo'lgan bemorlar opioid, narkotik, uflatuvchi berib qo'yadigan bo'lsak, u jarayonni yanada chuqurlashtirib, nafas sonini pasaytirib, karbonatangni ko'paytirib oladi va jarayon chuqurlashib ketib qoladi. Xo'p, demak, narkozdan chiqqan bemorda, analgetiklar olgan bemorda yoki uflatuvchilar qabul qilgan bemor dozasini oshirib olsak, ko'p uxlab qolsa, karbonatangni qonida ko'payib ketib qoladi va respirator atsidoz shakllanib qoladi. Yani keyingisi, nefes merkezinin atrofidagi to'qimalarda a'zolarda qon tomirmi, qo'shimcha hujayralarmi, yoki nefes merkezinin o'zidagi hujayralarmi, ularda o'sma bo'ladigan bo'lsa, yallig'lanish kelsa, yoki trauma bo'ladigan bo'lsa, mexanik jarohatlanish bo'ladigan bo'lsa, o'sha tufayli nefes merkezi jarohatlanadi va nefes olish akti tushib qoladi. Shu vaziyatda karbonatangizni parsial bosimni ko'tarish mumkin. Yoki nerv tolalari ya'ni nafas markazidan kelgan impulsni, hosil bo'lgan impulsni to'g'ri diafragmaga yoki qovurg'alaroq muskulga oboradigan stimul yo'qoladi. Freluks jarohatlanib qolishi mumkin. Yoki mana umurtqani ichidagi zararlanishlar bo'lishi mumkin. Yoki o'sha nerv tolasidagi miyelinlash buzilib, impuls harakati sekinlab ketishi mumkin. Shu holatlarda hammasida demak nefes merkezden hosil bo'lgan impulsni tolalar orqali nefes olish aktiga yetib bormasligi, yetarli darajada bormasligi hisobiga ham nefes akti pasaytirib qoladi. Keyingisi tiroksinning kamligi, ya'ni tiroksin moddalari almashinuvining stimullarida agar tiroksin kamayib, gipotiroidizm bo'ladigan bo'lsa, bu holatda ham nefes akti tushadi. Xo'p, keyingisi o'tgan obstruktiv kasalliklar. Obstruktivda o'tgan darsimizda gaplashganmiz. Yani mana bu bronx bo'ladigan bo'lsa, bronxni agar tashqaridan nimadir ezadigan bo'lsa, o'smami yoki birovda to'plangan to'qimami, fibrozlanishmi,
restriktivdir. Yani bizde bu obstruksiya bo'lishi mana bu ichki to'qimadan, ichki qismdan nimadir o'zib, ko'payib, fibrozlanib. Misol uchun bronxial astma bo'lib, o'pkani bronxning ichki devori qalinlashib ketib qoladi. Yoki ko'p, ya'ni bag'dan to'planib qolishi mumkin bu zonaga. Yo bo'lmasa o'pka shishi bo'lib, bronxlardan so'ng alveolarning ichi suyuqlikka to'lib qolishi mumkin. Bu holatlarda hammasi obstruktiv kasalliklar deyiladi va bu ham karbonat angidridni parsel bosimini oshiradi. Chunki mana bu alveolar bilan karbonat angidrid qon tomir o'rtasidagi almashinuv jarohatlandi. Mana. O'tgan darsimizda qon tomir alveolar o'rtasida mana bu to'qima, oraliq to'qimada ortiqcha modda to'planib ketgan edi. Endi bu nuqtada esa o'pkaning ichida muammo bo'lyapti. Alveolarning ichida, ya'ni mana bu suyuqlik to'planib qolyapti. Yoki mana bu yo'llarda muammo bo'lib qolyapti mana. Ichki devor haqida gapirayotgan. Shuning uchun bu obstruktiv kasalliklar. Bu botda ham demak karbondan parsel bosimi ortadi. Semizlik. Semiz insonlarda albatta yog' hajmi ortiqcha bo'lib ketganligi uchun ko'krak qafasi yoki nafas harakatlari biroz sekinlashadi. Shuning uchun qonda parsel bosim karbondan ortishi mumkin. Yoki o'pka shishida. Hozir aytaman. O'pkasida o'pka gipertenziyasi bor bo'lgan bemorlar, yuragida muammo bo'ladigan bemorlarda ko'pida o'pka yoki alveolar ichida suyuqlik to'planib qolib, o'pka shishi bo'ladi va bu ham respirator asidoz chaqirib qo'yishi mumkin. Keyingisi muskullar shikastlanishi mumkin. Travmalarimiz, jarohatlanamiz yoki tug'ma ko'krak qafasida nuqson bo'lib qoladi. Yoki mana bu miyasteniyalar bo'lib qoladi mana. Miyasteniya Graves degan kasallik bor. O'sha halina retseptorlarga ta'sir qilolmay qoladi. Asidin halin. Shuning sababiga bular qisqarmay qoladi. Xo'p, keyingisi botulizm, botulotoksin. Botulotoksin hisobiga ham muskullarda qo'zg'aluvchanlik, tonus tushib ketib, nafas harakati sekinlashib ketib qoladi. Yo'q, o'zgaruv to'xtashi ham mumkin. Chunki bular mediatorlar chiqish jarayonlarini bloklab qo'yadi. Keyingisi kaliyni kamayib ketishi, gipokaliemiya ham biroz bemorda shu jarayonga sabab bo'lishi mumkin. Endi fosfatni kamayib ketishi, fosfatni kamayib ketadigan bo'lsa, bizda ATP kamayadigan, ATP muskullarda energiyasi uchun ish bajarish uchun juda muhim. ATP kamaysa ham nafas soni pasayib ketib qoladi. Keyingisi gipotermiya, ya'ni sovqotsa nafas olishimiz biroz qiyin bo'ladi, chunki bu muskullarimiz qaltirab, titrab, to'liq nafas aktiga xalaqit beradi va bu jarayon nafas soni kamayishiga va respirator atsidozga olib kelishi mumkin. Endi respirator atsidozda sabab asoratlar bor. Nima qanaqa holatlarga olib keladi? Prinsip uyquchan bo'lib qoladi. Uyquchanlik sababi ATP miqdorini kamayishini misol keltirishimiz mumkin. Yoki karbonat angidrid ko'p degani albatta bu kislorod kam degani. Kislorod kam bo'lsa periferik tomirlar vazodilatatsiya bo'lib, miyani ichida bosim ortadi yoki yetarli kislorod bo'lmaganligi uchun uyquchan bo'lib qoladi bemor. Endi miya shishiga sabab bo'ladi. Ya'ni qonda kislorod kamaysa miqdori pasayib bosimi. Periferik tomirlar kam kislorodan ko'proq foydalanadi deb hammasi kengayadi. Gipoksik ta'sir hisobiga kengayib, qon bosimi ham tushib ketib qoladi. Miyasi shishyapti, periferiyada qon aylanishi oshib, oyoqlarda biroz shish bo'lishi mumkin va undan tashqari qon bosimi ham tushib ketib qoladi. Chunki periferiya tomirlar kengayibdi. Undan tashqari bemorda qon bosimi past, shuning uchun kompensator taxikardiya rivojlanadi. Ya'ni periferik tomirlar kengayganda uni markazda qon kamayib ketdi, markazdagi kam qonni barcha a'zoga tezroq yetkazib berish uchun yurak faoliyati biroz yetishadi. Xo'p, bu asosan shu respirator atsidoz haqida edi. Endi bu respirator atsidozni tanamiz neytrallash faoliyatini tiklash uchun iloji metabolik alkaloid chaqiradi. Shuning uchun mana bu gidrokarbonat ionini sintezi biroz ortadi. Xo'p, asosan respirator, ya'ni nafas tizimiga aloqador bo'lgan atsidoz, alkaloidga aloqador bo'lgan asosiy ma'lumotlar shulardan iborat. Qo'shimcha ma'lumotlarni internetdan yoki o'sha
kanser ma'lumotlarini olishingiz mümkün. Ma'lumotlar judayam ko'p, lekin asosiysi mohiyatini anglab olishingiz kerak. Ya'ni mana bu nafasga aloqadorligi karbonat angilini pastga bosimiga o'zgarishi yoki ko'tarilishi yoki tushishiga aloqadorligini anglab olishingiz kerak. Bugun berishimiz kerak bo'lgan, bilishimiz muhim bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.